Hurmatli Botir xalqaro televizionining ko'ruvchilari, salom. Bugun dushanba 2016 milodiy yil 10 oktyabr 1395 hijriy shamsiy yil 9 mezon. Boshlab xabarlar sarasi. Alhol Sutr General Abdurashid Do'stom amniyatsiz yodlar mas'ullarining tensiz bo'lgan holatlar haqidagi ma'lumotlarni eshitib, lozim bo'lgan buyruqlarni berdi. Javuzjon viloyatining Qo'shtepa ulug'ligida yo'lga qo'yilgan harbiy amaliyot natijasida Toliblar guruhining 20 o'zi o'lib va 8 o'zi yarador bo'lgan. Va Buyuklar Kengashi Qunduz viloyatidagi urushlar bo'yicha zarar ko'rgan kishilarga yordam etib bormaganidan tanqid etadilar. Kunduz, Bag'lon, Hilmand va Uruzon viloyatining amniyati vaziyati yomon bo'lib, xalqning o'z uylarini tark qilishga majbur qilib va kambag'allik raqami ham yuqori ketgan. Muhim xabarlar tafsiloti bilan men Nusratulloh Ahadi. Bismillahirrahmanirrahim. Jumhuriyat riyosatining birinchi o'rinbosari Alhol Sutr General Abdurashid Do'stom yakshanba kuni Milliy mudofaa vazirligining Savq idorasiga borib, amniyat niyozlar mas'ullarining tensiz bo'lgan viloyatlar haqidagi ma'lumotlarni eshitib, lozim bo'lgan buyruqlarni bergan. Ayni holda Jumhuriyat riyosatining birinchi o'rinbosari o'lka amniyati ta'min bo'lishini muhim deb, amniyati ko'chalar tinchlikni ta'min qilish uchun kecha va kunduz talosh qilishdan xabar bergan. Afg'oniston Jumhuriyat riyosatining birinchi o'rinbosari Alhol Sutr General Abdurashid Do'stom rasonalar bilan bo'lgan so'zlashuvida o'lka ayrim viloyatlarining amniyati vaziyati xususida ishora qilib, o'lka bo'ylab butunlay notinch mantiqalarda tozalash harbiy amaliyot yo'lga qo'yilishdan xabar bergan. Jumhuriyat birinchi o'rinbosari o'lkada amniyat ta'minlanishi o'ta muhim deb, afg'on amniyati kuchlari davlatga qarshi qurolli guruhlarning sarko'p qilish uchun o'lka ayrim notinch mantiqalariga yuborilgani ustida ta'kid qiladi. General Do'stom ayni holda Milliy mudofaa vazirligining Savq idorasiga borib, mudofaachilik mas'ullariga o'lka amniyati ta'minlanishi uchun jiddiy chora-tadbir ko'rishlari xususida buyruq bergan. Boshqa tomondan ham Jumhuriyat birinchi o'rinbosari aholi o'lka vaziyati xususida xavotirda bo'lmasliklaridan itminon berib, amniyati kuchlar har doim Pokiston terrorist guruhlari barobarida turishlaridan aholiga ishonch beradi. ما وضعیت قندوز هم در فراه هم در هلمند هم در ارزگان وضعیت بسیار خوب است. بالخصوص در قندوز میتونین شما فعلا خودتان مستقیم در خط مقدم جنگ تماس بگیرین و رویای سربازای ما بسیار بالاست. دشمن فعلا در شهر عقب نشینی داره. مستقیما ما خود ما در خط مقدم جنگ قندوز در تماس هستیم و بیز داخل چند شب و راهشان بسته بود، آل و راه هم باز شده و راه بیز شرکت اونجا هم بسته بود، باز شده و امشب با امید خدا خواسته باشه شهر قندوز از وجود دشمن تصفیه میشه. وضعیت بسیار خوب است در شهر قندوز. متاسفانه در جنگ‌های اخیر یک تعداد هموطنان قندوزی ما در تخار و خود میدان هوایی مهاجر شدند. اونا هم پس بعد از تصفیه قندوز در خانه‌هایشان برگشت خواهد شد. Javuzjon viloyatining Qo'shtepa ulug'ligida yo'lga qo'yilgan harbiy amaliyot natijasida Toliblar guruhining 20 uzvi o'lib va 8 uzvi yarador bo'lgan. Javuzjon viloyatining amniyat qo'mondoni General Rahmatulloh Turkistoni harbiy amaliyot Jumhuriyat riyosati birinchi o'rinbosari Alhol Sutr General Abdurashid Do'stom buyrug'i bilan mezon oyining 18-kunida Qo'shtepa ulug'ligida boshlanib va natijada qurolli usonchilarga ko'plab zarar yetgan deydi. Aytish kerak, harbiy amaliyot jarayonida 20 qurolli usonchi o'lib va 4 o'zbekistonlik terrorist birgaligida 8 terrorist yarador bo'lgan.
Buyuklar Kengashi yakshanba kungi umumiy o'ltirishda Qunduz viloyatidagi urushlar bois zarar ko'rgan kishilarga yordam etib bormaganidan tanqid etganlar. Buyuklar Kengashining boshlig'i Qunduz viloyatini tark etishdan majbur bo'lgan oilalar vaziyati yomon bo'lganini aytib, va ana shu bois istiqroriy qo'mitasi tezlikda yordam etkazishi lozim bo'lgan deydi. Ana shu holda bir qator senatorlar agarda Qunduz viloyatining xalqiga tavajjuh bo'lmagan holda ochiqsizlikdan ko'plab kishilar jon berishi mumkin deydilar. Kunduz, Bag'lon, Hilmand va Uruzgon viloyatining amniyati vaziyati yomon bo'lib, xalqning o'z uylarini tark qilishga majbur qilib va kambag'allik raqami ham yuqori ketgan. Istiqroriy qo'mitaning ushbu to'g'rida tavajjuh etib, xalq niyoziga erishishidan umidvorlik etaman. Yaqin ko'ringki, imroz bir Ramazon Kunduz viloyatining vaziyati ko'p yomon bo'lib, bir qator oilalar urushga band qolib, ochilgan jon berish holatiga qaror topganlar. Milliy birlik hukumatining ular vaziyatiga tavajjuh etishi lozim. Hukumat vahdati milliy va qadolar Va hukumat oyda o'tgan yilga ko'ra ko'zga ko'rinarli bir shaklda ko'paygan. Ushbu matlabni Moliya vazirligining sudlovchisi Ajmal Hamid Abdurahimzay bayon etib, bir yilda to'planishi kerak bo'lgan 132 milliard afg'on mablag'ini 9 oyda to'planganini aytgan. Abdurahimzay janoblari yangi sistemdan ish olish, idoriy fasod qarshisida kurashish va maslakiy kishilar ishga olingani bois hukumat oyda yuqori ketganini aytadi. Avaid soli joriy Joriy avoidi favqulodda yaxshi bo'lib, o'tgan 14 o'yin yo 15 yilga muqoyisa bo'lsa, sobiqasizdir. Joriy yilda vaziyat sanduqi tomonidan Afg'oniston hukumatida 132 milliard afg'oni hadaf tayin bo'lgan. joriy soli 1395 Aziz va qadrli ko'ruvchilar, ushbu soat muhim xabarlar nashrlardan iborat edi. Bu tur xalqaro to'lqinlarda qoling, yana uchrashguncha xayr, sog' bo'ling.